O'zbekiston sharoitida sanuzel, ya'ni hojatxona va hammom qilish necha pulga tushadi? Buni video davomida birgalikda ko'rib chiqamiz. Aytaylik, bizga sanuzel uchun 3x2 metr joy ajratilgan bo'lsin. İşini birinchi kanalizatsiyadan boshlaymiz. Unitaz, rakovina, vanna va qo'shimchasiga kirmoshina uchun trubalarni joylaymiz. Buni ustidan yupqa beton qatlami bilan tekislaymiz. Endi sish sistemasini tanlashimiz kerak. Bizda ikkita variant bor. Atapleniye yoki tepli pol. Sizningcha qaysi biri yaxshiroq? Keling, ikkala variantni ham ko'rib chiqamiz. Pastki tarafdan issiqlikni saqlash uchun pianoplast yotqizib chiqamiz. Yupqa izolyatsion to'shama ustidan suv uchun shalankalarni joylaymiz. Va beton bilan to'ldiramiz. Bizda 6 kvadratli tepli pol uchun jami xarajatlarimiz o'rtacha 150 dollar atrofi bo'ladi. Suv uchun trubalar montaji qilinadi. Bitta deraza qo'shamiz. Mana kafellarga ham keldik. Bu yerda jami 33 kvadrat maydonga kafel teriladi. Bunda umumiy holatda 300 dollar xarajat ketadi. Avval kelishganimizdek, isitish uchun bitta radiator ham qo'shamiz. Endi bizda yana ikkita tanlov bor. Vanna yoki dushovoy kabina. Siz qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Keling, vannani qo'yamiz. Bu albatta hammaning shaxsiy xohishiga bog'liq. Unitaz uchun ham ikkita tanlov. Siz o'z tanlovingizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Biz bunisini tanlaymiz. Bizda yana rakovina, shkaf, agar kerak bo'lsa suv isitgich, ya'ni ariston ham qo'yiladi. Bitta eshik ham kerak. Devor uchun xarajatlar joylashuviga qarab turlicha bo'ladi. Agar to'rtala tomonini ham bir g'ishtdan qiladigan bo'lsak, 3000 atrofida g'isht ketadi. Tom qismimiz uchun plastik panellardan foydalanishimiz mumkin. U uchun taxminan 50 dollar xarajat ketadi. Yoritish lampasi va ventilyatsiya ham zarar qilmaydi. Va nihoyat, bizda hammasi tayyor. Umumiy holatda sanuzel uchun taxminan shuncha xarajat ketdi.